Aka, rostdan hazillashmayapsizmi? Без ustun 25 metrgacha chiqarishi mumkinmi? Yangilikni bombasi, o'rtoqlar. Ko'ringlar, quruvchi akalar yoki uy qurayotganlar diqqatiga, mana shu videoni oxirigacha ko'ringlar. Uylarga навес yoki tom yopish kerak bo'ladimi? Kattaroq sex, pexlarni полностью tomini yopish kerak bo'ladigan bo'lsa, vodiydan ustalar kelib, konteyner profildan yopib berishayotgan ekan. Faqat tunkasi va саморез larni olib berasizlar, qolgan hamma narsalari o'zidan. Без ustun 25 metr joygacha chiqazib berishar ekan. Ko'ryapsizlarmi, qilayotgan ishlarini полностью katta-katta sexlargacha yopib berishibdi. Hozir ko'pchilik xonadoniga darvozaxonadan kiraverishga hovlilarni tepasiga навесной joylar qilib tashlashyapti-ku. Xuddi shu uchun ham juda ham zo'r variant ekan. Ham ishinglar tez bitadi, ham oson va sifatli, arzon bitadi, akalar. Shaxsan o'zim kelib guvohi bo'ldim. Ko'ryapsizlar, mana shu katta-katta sexlarni полностью o'zlari bitirib berishibdi. Tez va sifatli. Hoji aka, siz ham uyingizga yoki biznes sentringiz yoki mana shunaqa katta-katta sex binolaringizga tomini yoptirmoqchi bo'lsangiz, bemalol aloqaga chiqavering. Sizni qanaqadir навес qiladigan joyingiz bormi? Molxona deysizmi yoki kattaroq korxonangiz, дом, bino, uchastka, xohlagan joylarga qilib berishar ekan. В общем, gap bo'lishi mumkin emas. Bor-ku, новостройка ni tepasida turibmiz. Akalar, ko'ryapsizlarmi? Новостройка ni tepasiga ham qilib berishayotgan ekan. Katta-katta bino, дом, har qanaqa joyga qilib beramiz deb aytishyaptilar. Ko'ryapsizlarmi ishlarni? Sifatli materiallardan foydalanib, sifat bilan bitirib berishyapti. Hamma narsalari o'zlaridan, faqat quruvchidan ketayotgan narsa саморез va tunka foni botdi. Qolgan hamma narsa o'zlaridan ekan, akalar. Pastda akam nomerlarini qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqaverasizlar.